boshlanishida bu hozir bir kichkinagina bir gugurt yoqilgan bo'lsa katta alangani qilish sizlarning qo'llaringizda da. Buni aynan borib tarqatadigan sizlar. Har bir o'qituvchining, har bir bolaning qalbiga o'sha eshigini ochish uchun taqillatib shu bilimlarni kiritadigan aynan sizlarsizlar. Унисеф, я на вас тоже хочу поблагодарить вашем лице. Унисеф, хочу поблагодарить за такое очень важное мероприятие. And we could see how much all of you were interested in every exercise, in every lesson, in every lecture. And this is really important because you are here. Teachers of teachers.